Mutaxassislarning fikriga ko'ra, albinoslar mutatsiya jarayonining buzilishi natijasida yoki ultrabinafsha nurdan nurlangan insonlardan dunyoga kelishadi. Albinoslar hamma insonlar kabi bo'lib, ularning faqat tanasi va sochlari oq rangda bo'ladi. Jahonning sanoqli mamlakatlarida ularning tanasi oltinga teng hisoblanadi. Xususan Tanzaniyada har yili 100 ga yaqin albinos halok bo'ladi. Ularning tana a'zolarini o'zlarini jodugarlar deb atovchilar juda qimmat narxlarda sotib olishadi. Keyin undan turli xil buyumlar yasab, pullashadi. Go'yoki albinosni tana a'zosi omad keltirarmish. Afrika mamlakatlarida va Tanzaniyada albinos bolalari ko'chada bir o'zi yurishi juda xavfli hisoblanadi. Ularni albinos ovlovchilari muntazam ravishda kuzatib, aniqrog'i poylab yurishadi. Har yili Tanzaniyada yuzlab albinos bolalari qo'llaridan, tillaridan, tishlaridan ayrilishadi. Ayrimlari esa hujum qurboni bo'lishadi. Under the Same Sun nomli tashkilot mana bir necha yil bo'ldiki, albinos bolalarini o'z himoyasiga olgan. Tanzaniyada mazkur tashkilot katta lager qurib, u yerda faqat albinos bolalarini sog'lom va xavfsiz turmush kechirishiga ko'maklashadi. Ushbu ovchilarga jazo muqarrarligiga qaramasdan, albinoslarga hujum juda ko'p qayd etiladi. 2000-yilgi chiqishlaridan birida Tanzaniya prezidenti Jakaya Kikwete albinos bolalariga hujum bu davlat uchun katta fojia deb aytgan edi. Albinos ovlovchilarga qarshi o'ta qattiq jazo tayinlanishi to'g'risidagi qarorni qabul qildi. Shunisi achinarliki, ushbu jinoyatni sodir etayotganlarga bu ham kamdek go'yo. Negaki albinos bolalarga hujum haliyam kuzatilmoqda.